Aynen. Ona tilib, ilk bor til ochganda ona deyamiz. İlk bor til ochganda ona deyamiz. Ona tili birinchi darslik, birinchi qo'shiqni onamiz o'z so'zi ila. Ruhimizga singdirar bu tildagina. Bu til ruhimiz, ishqimiz, jonimizdir. Bu til bir-birimizni ahd-u paymonimizdir. Bor narsani bizga tanitgandir bu til. Bu til ajdodimizdan bizga meros qolgan qimmatli xazinadir. Uni biz ko'zlarimizdek ko'rib, kelajak nasllarga hadya etmoqimiz darkor. Ona tilim, sen bilan tog'larimizning so'ngsiz azmatidan, bu to'proqdan, bu yerdan, ilm bag'ridan chiqayotgan yolg'in nag'malardan, gullarning ranglaridan, xushbo'yligidan, oq sochli bobolarning jonfidoligidan, kamolidan, dushman ustiga yog'dirilgan olovi parchalaridan chiqqan sesdan yaralgin. Sen xalqimning oldidan ilk nafasidan yaralgin, ona tilim. Sen